Barcha yo'lovchi samolyotlarida yo'lovchilar uchun kislorod niqoblari va qutqaruv jiletlari bor. Ammo nega parashyut yo'q? Ushbu parashyutlar halokat sodir bo'lgan taqdirda yo'lovchilar hayotini saqlab qolmaydimi? Aviahalokatlarning deyarli 90% parvozning eng qiyin va xavfli qismi hisoblangan dastlabki 3 va oxirgi 8 daqiqasida sodir bo'ladi. Ya'ni uchish-qo'nish yo'lagidan ko'tarilish, qo'nish uchun yaqinlashish va qo'nish paytida yuzaga keladi. Agar sizda parashyut bo'lsa ham, bu usuldan qutulib qolish imkoniyati yo'q. Chunki samolyot yerga juda yaqin yoki yerda bo'ladi. Parashyutlarning xavfsiz ochilishi uchun balandlik yetarsiz bo'ladi. Xo'p, unda qolgan 10% baxtsiz hodisalar samolyot sayr balandligida sodir bo'lsa, baribir parashyut bo'lishi kerak emasmi degan savol qiziqtirayotgan bo'lsa, diqqat bilan eshitishda davom eting. Parashyutchilar 10.000 dan 13.000 fitgacha bo'lgan balandliklardan sakrashadi. Ammo yo'lovchi samolyotlari odatda 35.000 dan 40.000 fitgacha balandlikda sayohat qilishadi. Bu balandliklarda havo bosimi dengiz sathidagidan 4-6 baravargacha past. Shuning uchun ham samolyot kabinalari bosimlantiriladi. Bu bosim biz uchun juda muhim, chunki usiz o'pkamiz kichrayib ketadi va nafas ololmay qolamiz. Juda qisqa vaqt ichida hushimizni yo'qotamiz. Shu sababdan samolyot bosimlantirish tizimida nosozlik yuzaga kelsa yoki samolyot gavdasida teshik paydo bo'lsa, tepangizdan kislorod niqoblari tushadi. Bu orqali siz uchuvchilar darhol bemalol nafas olishingiz mumkin bo'lgan 10.000 fit balandlikka pasaygunlaricha hushingizni yo'qotmasdan nafas olishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi navbatda bosimlantirilgan kabina tufayli parashyutda sakrashingiz uchun eshiklarni ochishning iloji bo'lmaydi. Tashqi va ichki bosim farqi tufayli eng kichik teshik ham tezda kengayib, samolyotning parchalanishiga olib kelishi mumkin. Harbiy yoki xususiy samolyotlarning eshiklari ochilib, odamlar parashyutda sakrayapti-ku, ular samolyot emasmi deydigan bo'lsangiz, ularning kabinasi bosimlantirilmagan bo'ladi. Yo'lovchi samolyotlardan ancha sekin uchishadi, shu sababli eshiklarni bemalol ochish mumkin. Bundan tashqari ular parashyutdan sakrash uchun mo'ljallangan katta eshikka yoki orqa qismida ochiladigan rampaga ega. Eshiklar dvigiteldan va samolyotning boshqa qismlaridan uzoqda joylashgani uchun xavfsiz sakrashga yordam beradi. Taxminan soatiga 900 km tezlikda yerdan 10 km balandlikda harakatlanayotgan samolyotda nosozlik yuz berdi deb faraz qilaylik. Bu balandlikdagi harorat -55-60 Celsiy daraja bo'lgani uchun siz parashyutni ochishga harakat qilayotganingizda muzlab qolasiz. Bu sharoitda omon qolishingiz uchun nafaqat portativ kislorod manbasiga, balki sovuqdan himoyalanish uchun maxsus kiyimga ham muhtoj bo'lasiz. Har bir yo'lovchiga parashyut berishdagi to'siqlardan biri bu parashyut ta'limi, chunki parashyutda sakrash oddiy ish emas. Parashyutchilar yolg'iz sakray olish uchun haftalab davom etadigan avval yerdagi nazariy bilimlar va shamol tunneli mashg'ulotlaridan, keyin esa o'qituvchi bilan birga havoda bajariladigan amaliy mashg'ulotlardan muvaffaqiyatli o'tishlari talab qilinadi. Havoda to'g'ri nafas olishni, boshqa parashyutchilar bilan oraliq masofa saqlashni, parashyutni to'g'ri vaqtda ochishni bilmaydigan, umuman parashyutdan foydalanmagan, hatto umrida ko'rmagan yo'lovchilarga parashyut berib qo'yish mantiqli bo'lmasdi. Buning ustiga samolyot tezda qulayotgan va hamma vahima qilayotgan ssenariyni tasavvur qiling. Yo'lovchilarni eshik oldida bir qatorga tizish va ularning navbat bilan sakrashlarini ta'minlash mumkinmi? Masalaning iqtisodiy tomoni ham bor. Har bir yo'lovchi uchun parashyut bo'lishi samolyot og'irligining sezilarli darajada oshishini anglatadi. Bu qo'shimcha yoqilg'i sarfiga olib keladi. Albatta, ko'proq yoqilg'i, ko'proq atrof muhit ifloslanishini anglatadi. Rivojlanayotgan texnologiyalar va yangicha materiallar bilan samolyotlarni yengilroq qilishga urinayotgan ishlab chiqaruvchilar, yo'lovchilardan qo'shimcha yuk uchun ham pul undiradigan aviakompaniyalar baribir parashyutlarga qiziqmaydi. Bundan tashqari parashyut hozirgi dizaynda o'rindig'ingiz ostiga sig'maydi. O'rindiqlar ostida parashyutlar uchun joy ajratish kabina dizaynini to'liq qayta ishlashni talab qiladi. Bu juda jiddiy xarajat. Yangilashdan keyin samolyotga kamroq o'rindiq sig'ishi sababli aviakompaniyalar chiptalar narxini tabiiy ravishda oshiradi. Ya'ni buning to'lovini ham yo'lovchilar qiladi. Ayrim mas'uliyatsiz yo'lovchilar o'rindiq ostidagi qutqaruv jiletlarini esdalik sifatida o'zlari bilan olib ketishadi. Endi parashyutlarni ham o'g'irlab ketmoqchi bo'lgan yo'lovchilar nafaqat ulardan keyin tushadigan odamlarning hayotini xavf ostiga qo'yadi. Balki borib o'sha o'g'irlangan parashyut bilan qayerdandir sakrasa, nimalar bo'lish haqida o'ylab ko'ring. Samolyotdagi har bir yo'lovchi uchun parashyut g'oyasi juda mantiqli va taskin beruvchi tuyulsa-da, ozgina fizika, biroz iqtisod va inson psixologiyasini bilish bilan buni amalga oshirishning iloji yo'qligini tushunish qiyin emas. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Samolyotning o'ziga parashyut taqilsa, favqulodda vaziyatda uchuvchilar parashyutni otsa va parashyut butun samolyotni yerga olib tussa, sizni amerikalik dizayner va BRS Ballistic Recovery Systems asoschisi Boris Popov bilan tanishtirmoqchiman. U 1975-yilda boshidan kechirgan aviahalokatdan so'ng samolyotlar uchun parashyut g'oyasini amalga oshirishga qaror qildi.
1983-yilda u hech qanday muammosiz ultralight toifadagi samolyotni parashyut bilan yerga qo'ndirdi. Popov 1998-yildan buyon Cirrus SR-20, Cessna 172 va 182 hamda 10 ga yaqin yengil samolyotlar, jumladan Icon A5 dengiz samolyoti uchun ham parashyutlar ishlab chiqaradi. Amerikalik samolyot ishlab chiqaruvchi Cirrus 1998-yilda Cirrus Airframe Parachute Systems, qisqacha CAPS'ni yaratish uchun BRS bilan hamkorlik qildi. Cirrus Federal aviatsiya ma'muriyati FAA'dan ushbu texnologiyadan o'zining SR seriyali samolyotlarida va Vision Jet'da standart uskuna sifatida foydalanish uchun sertifikat olgan birinchi va yagona samolyot ishlab chiqaruvchisidir. Bu parashyutlar juda yengil maxsus matolardan tikiladi. Bosimlantirilgan holatda samolyot gavdasi ichiga joylashtiriladi. Xavf tug'ilganda parashyutni bir necha soniya ichida ochishga imkon beradigan mini raketa uchiriladi. Uchuvchini samolyotdan uloqtirib yuboradigan harbiy qiruvchi samolyotlardan farqli o'laroq CAPS butun samolyotni yerga xavfsiz olib tushish uchun parashyutdan foydalanadi. Uchuvchilar parashyut ochilganida yerga soniyasiga 7 metr tezlikda tushishni kutishlari mumkin. Cirrus samolyot boshqaruvi yo'qolganda, dvigatel ishlamay qolganda, uchuvchi hushini yo'qotganida, havoda to'qnashuv yoki struktura shikastlanishi sodir bo'lganda CAPS'ni faollashtirishni ta'kidlaydi. CAPS'ning to'g'ri ochilishi uchun uchuvchi samolyot tezligining maksimal parashyut ochish tezligidan past bo'lishini va faollashtirish vaqtida yerdan yetarli balandlikda bo'lishini ta'minlashi kerak. 2024-yil 16-mart holatiga ko'ra, CAPS bilan jihozlangan samolyotlarda 129 ta favqulodda holatda parashyut ishlatilgan va 265 kishining hayoti saqlab qolingan. Endi tijoriy yo'lovchi samolyotlariga keladigan bo'lsak, o'rtacha 200 tonnalik samolyotni sezilarli darajada sekinlashtira oladigan parashyut nihoyatda baquvvat va katta bo'lishi kerak. Bu juda og'ir bo'lishini ham anglatadi. Parashyut o'lchami ko'taradigan har yarim kilogram yuki uchun 1 metr kvadrat bo'lishi kerak. Endi bir tasavvur qiling. 400 ga yaqin yo'lovchi tashiyotgan Boeing 747 samolyoti har bir futbol stadionining o'lchamiga teng bo'lgan 21 dona parashyut bilan jihozlanishi kerak bo'lardi. Afsuski, bu mutlaqo mumkin emas. Bundan 10 yil oldin Vladimir Tatarenko ismli ixtirochi favqulodda vaziyatda samolyotdan ajralib, parashyut bilan yerga tushadigan yo'lovchi kabinasi g'oyasini o'rtaga tashlagandi. Avtomobillar haqida hech narsa bilmaydigan odamdan avtomobil halokatlarida o'limlarni qanday kamaytirish mumkin deb so'rasangiz, u "Davay mashinalarni yumshoq pufakchalar bilan o'rab qo'yamiz" deyishi mumkin. Lekin agar siz bu savolni yo'l transport hodisalari bo'yicha mutaxassis bo'lgan odamdan so'rasangiz, u bunga yechim olaroq yo'llarni oqilona va to'g'ri dizayn qilish, xavfsizlik kamarlaridan foydalanishga o'rgatish va yo'llarga mos tezlik chegaralari mavjudligiga ishonch hosil qilish deb javob beradi. Bu fikr ham shunga o'xshaydi. Birinchidan, videoning boshida aytib o'tganimizdek, avia halokatlarning 90% parvozning yerga juda yaqin bo'lgan qismida yuzaga keladi. Ya'ni bu balandliklarda kabinaning ajralib, parashyutning ochilishiga vaqt yetmaydi. Ikkinchidan, agar uchuvchilarda kabinani samolyotdan ajratishga qaror berishga va ajratishga vaqt yetarli bo'lsa, demak bu samolyotni zudlik bilan tark etishni talab qilmaydigan muammo borligini bildiradi va ular o't o'chirish uskunalari va tibbiy jihozlar bilan ta'minlangan eng yaqin aeroportga bemalol qo'na olishadi. Atlantika okeani ustida sodir bo'lgan Air France 747 halokatiga qarasangiz, ekipaj a'zolari muzlash natijasida noto'g'ri ma'lumot berayotgan asboblarni to'g'ri talqin qilisha olmaydi. Natijada samolyot havoda turish uchun yetarsiz tezlikka tushib qoladi va qulaydi. Agar ularning samolyotlari ajraladigan kabina xususiyatiga ega bo'lganida ham bu vaziyatda ular kabinani ajratmasliklari mumkin edi. Chunki ular hali ham nima bo'layotganini tushunishga harakat qilishayotgandi. Boshqa misol, Ukraina havo hududi uzra urib tushirilgan Malayziya samolyotida birinchi navbatda parvoz ekipaji bo'lgani uchun qulayotgan samolyotda kabinani ajratib qo'yadigan hech kim qolmasdi. Ishlab chiqaruvchilar va aviakompaniyalar muammo yuzaga kelganda nima qilishni o'ylashdan ko'proq muammo bo'lmasligi uchun nima qilish ustida bosh qotirishadi. Avia halokatda o'lish ehtimolingiz 11 millionda 1 bo'lsa, avtohalokatda o'lish ehtimolingiz 5 mingda 1. Aviatsiyada qoidalar qon bilan yozilgan degan gap bor. Bu degani sodir bo'lgan har bir halokatdan dars olingan, qoidalariga o'zgartirishlar kiritilgan. Samolyotdagi har bir tizimning zaxirasi va zaxira tizimining ham zaxirasi bo'lishi, uchuvchi bo'lishning qiyinligi, qat'iy qoidalarning bo'lishi bugun havo yo'li bilan sayohatni eng xavfsiz yo'l qilgan unsurlardan. Aeroportga yetib borganingizda ko'nglingiz xotirjam bo'lsin, chunki sayohatingizning eng xavfli qismi ortda qoldi. Shunaqa gaplar.